Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz. Bugun 24-mart sanasi, biz Surxondaryo viloyati Denov tumani Moshin bozoridan, demak, videolarni boshladik. Birinchi marta video qilishimiz. Prosmotrlarga qaraymiz, qo'llab-quvvatlashlarga qaraymiz. Agar hammasi yaxshi bo'lsa, bu videolarda biz davomiy bo'lamiz. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Xato kamchiliklar uchun oldindan uzr albatta bo'ladi. Xo'p, demak, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasizlar, yana nimalarni so'rashimiz kerak aytasizlar. Xo'p, mana shuni so'rab turishibdi. Hozir so'raymiz yillarini, hamma yog'ini so'raymiz. Aka, yili nechchi? 22. Qaysi oy? 6-chi. 22 6 oy. Balonlar radnoy, ha? Radnoy. Xo'p, ichki ko'rinishlari. Holati benzin, ha? Dahshat holati. Benzinda. Holatlari yaxshi deyilyapti. Kraska urilgan, purilgan yo'q, ha? Petno qayerda? Mana shu yerda, ha? Bu petnoga kirmaydi, o'zi bu oldi almashadigan nima-ku? Xo'p, yaxshi. Xo'p, yon taraf, old taraf. Xo'p, mana hozir ichkaridan qaraymiz, qani holatlarini. Orqa salon yaxshi, toza, chiroyli holatda. Xo'p, demak, avtomat korobka qancha yurgan ekan? 17 000, qancha deyapti? Uchib qoldi-ku. Qani, yo'q, ko'rsatib turuvdi. Xo'p, mayli. Qancha yurgan? 17 000 qancha? 17 700. Kalit siz ko'rsataveradimi? Ha, putta bosganingiz ko'rsatdimi? Voy, ko'rsatib turuvdi, yana ko'rsatmadi. Yaxshi. Necha ba qo'ydingiz? 158. 158 yarim bozor so'rayapti. Nomer qoldiramizmi? Bozor 152 so'rayapti. Ha, bozor 152 so'rayapti, tushunarli. Nomer qoldiramizmi? Ayting nomeringizni. 99. 99lik 379. Qat-qat 379. 8555. 8555. Qurbon akamizga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, ketdik, oldimizdan chiqqanini so'rab o'tib ketaveramiz. Egasi borini. Aka, yili nechchi buni? Ha? Mumkinmi video syomka qilsak? Benzin, ha? Adashmasak. Demak, benzin ekan holatlari. Xo'p, holatlari juda yaxshi. Xo'p, Cobalt mashinamiz benzin nomer turgan ekan. Yili nechchi dedingiz? 22 aka. 22 qaysi oy? 19 000 yurgan. Qaysi oy? Ha, xo'p, mayli, aniq eslarida yo'q. Mana orqa ko'rinishlari. Salonlari, pachqol salafanlari bilan turgan ekan. Nima, avtomat korobkami? Avtomat korobka. Qancha vaqt qo'ydingiz? 163 deyapsiz. 163 deyapsiz. Savdo qancha bo'lyapti? Savdo 57 gacha borib qolgan. 57 gacha. Ha, 157 gacha. Nomer qoldiramizmi? Ayting. 95lik. Aha. 441. Aha. 11 19. Bo'l, mashina Denovda o'zidami? Ha, Denovda. Yaxshi. Mashina Denovda o'zida. Ha, Asror Donayev deb yozasiz. Ha, YouTube'dan ko'rasiz. Balonlari almashgan radnoymi? Radnoy, ha? Radnoy. Tushunarli. Nimani so'ramadik? Petno, kraska nimalar bu? Ha? Toza, ha? Kraska demak toza ekan. Ana yo, toza. Xo'p, mana bundan so'raymiz. Aga, bitta ko'rsataveraylik ichki holatlarini. Motor ishlab turibdi. Benzinda? Yo'q. Nimada? Metanda? Yaxshi. Nechinchi pozitsiya? 2. 2-chi pozitsiya. Yili nechchi? 19. Ha? 19. 19. Probeg qancha? 170. Yaxshi. Kraska, petno nimalar bor? Arqa eshigida petno. Arqa eshigida petno bor. Tushunarli. Hop. Ichki holatlarni ko'ramiz. Demak, salonlar juda yaxshi, akkuratni, toza, hidlari ham yaxshi. Hop, demak, aka, uzr. Aha. Yaxshi. Nima ekan? Hop. Qancha so'rayapsiz aka? 125. 125. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 15. 15. Yaxshi, nomer qoldiramizmi? 97. 97lik. 841. 841. 66 61. 66 61, ha? Mashina Denovda o'zidami? Denovda o'zida. Rahmat, tushunarli. Xo'p, bu trekker adashmasam? Balonlar.
Aka trekker mi? Trekker ha, trekker. Ekan oldimizdan chiqqan olib ketaveramiz, birodarlar. Xo'p, aka bu nimada yuradi? Benzindami? Benzindami. Benzinda. Yili necha aka? 2023 noyabr. 2023 noyabr ekan. Xo'p, necha oy bo'ldi? Dekabr, yanvar, fevral, mart. 4 oy bo'pti. 4 oy bo'pti. Yaxshi. Probek qancha? 800 bo'lgan probek. Probek 800 bo'lgan. Daje nima deydi? Bir Toshkent borib kelgan yo'l emas ekanda, buni olsa. Xo'p, kraska ma'lumcha toza, ha? Muammosi yo'q, o'sha so'rashdi hojati yo'q. Salonlarda ko'rsatamiz. Xo'p. Mana avtomat korobka, ichki holatlari. Xo'p, endi men unaqa chiroyli qilib saqlashni bilmayman. Birinchi marta qilish olishimiz ko'rib turibsizlar. Unaqa tajribamiz yo'q, lekin asosda agar qo'llab-quvvatlashlar bo'lsa nima qilamiz? Aka, qancha so'rayapsiz? 260 deyapsiz. 260 deyapsiz, ha? Savdo qanday bo'lyapti? Nechisi ko'tarib? 50 bo'ldi savdosi. 50 bo'lyapti, ha? Bozor 50 bo'lyapti. Demak, nomer qoldiramiz, ha? 90lik. 90lik. 037 7013. 037 7013, ha? 13. Yaxshi, orqa tarafidan bitta ko'rsataylik. Orqa taraf ko'rinishi mashinamizning sastiyanasi. Bo'ladi, rahmat. Xo'p, qani yetdik. Bu kimdan bu aka? Sizdanmi? Bu nima? Lasetdimi? Gentra aka. Gentra. Gentra. Uzr, xo'p. Yili necha aka? 2020 Zavodskoy metan. 2020 Zavodskoy metan. Ha, tushunarli. Kraskasi yo'q, ha? Petnolarchi. Qancha yurgan? 102000 yurgan. 102000 yurgan. Hozir ichki salon ko'rinishlarini ko'ramiz. Orqasini ko'raylik. Juda yaxshi. Orqa hidlari yo'q, toza. Xo'p, yaxshi. Avtomat korobka emas, ruchnoylar ishlaydi, ko'rinib turibdi. Xo'p. Aka, qancha so'rayapsiz? 145 so'rayapsiz. Bozor qancha so'rayapti? Hozir keldik. Hozir keldingiz, ha? Kami bor. Yaxshi. Nima? Nomer qoldiramizmi? 99lik. 99lik. 525. 525. 645. 645, ha? Bo'ldi. Mana bu nisbati ham. Bu ham sizdanmi? Ha, bu. Buni Spark. Bu ham Spark ekan. Bu necha yili? 2020. Kraska. Kraska. Kalenkasida ikkita petno bor. Kalenkasida ikkita bir qarishdan petnosi bor ekan. Eshiklar ochiqmi? Aka, hozir bir minut. Xo'p, ichki ko'rinishlarini ko'ramiz. Xo'p, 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 hammasi joyida. Yaxshi. Bu nimada yurgan? Taksida yurganmi? Ha, endi Spark to taksi qiladi. Ha, taksi qiladi, baribir shu bilinib turibdi-da. 110 deyapman aka. 110, ha? Probek qancha bunga? 112000. 112000. Bozor necha qilyapti? Hozir keldim bozor. Ha, bunga ham hozir keldim. Yaxshi. O'sha nomer, ha? Ikkalasiga bitta nomer, ha? Zentrani ham. Qaysi Zentra, qaysisizda? Ha. Bo'ldi. Yana bir nomeringizni eslatib ketaylik aka. 525. 525. Aha. 645. 645. Nechiligi edi? 99lik. 99lik. Ha, bunisi, ha? Yaxshi. Mashina denovda o'zidanmi? Yo, o'zimdan. Mashina o'zingiz nomingizda? Ha, o'zingizdan. O'zim nomimda emas. Ha, o'zingizdan, tushunarli. Xo'p. Tik. Bu nimada aka? Bu ham Zavodskoy nimami? Yo, benzinda aka. Benzindami? 49000 yurgan, kraskasi toza. Qancha yurgan? 49000. 49000 kraskasi toza, ha? Top toza. Tushunarli. Diskalar yaxshi. Yopiqmi? Mayli, bu tarafdan o'tamiz. Nomerlarni oldik. Uchalasiga bitta nomer ekan, do'stlar. Tushunarli. Ketdi oldimizdan chiqqanini olib ketaveramiz. Yana bitta Cobalt. Aka, kimdan bu? Ha, yili necha aka? 2014. Xo'p, probek qancha? Metana? Metan 4-chi pokolenya metan. Probek qancha dedingiz? 118000. Yaxshi. Mashinamizni ko'rinishlari. Kraska toza. Kraska toza. Petnolar endi nistra. Ha, petno ham yo'qmi? Yo'q, e? 2019 dedingizmi? 14. Ha, 14 dedingiz. Petno ham yo'qmi? Ya, haloli bo'lsin. Qayerda minilgan bu? Toshkentda. Toshkentdami? Yaxshi. Toshkentda minilgan ekan. Probek 118000 ekan, ha?
Başta 19000'e yetib qopdi maşinamız. Qancha so'rayapsiz? 125000 deyilyapti, kelishadigan joyi bor demak. Nomer qoldiramiz, ha? Ayting. 99lik 416 56 85. Bozor nechiga chiqildi? Ha, yana qaytarib oling boshidan. 99lik 416 56 83. Yaxshi. Bozor nechi pulga chiqildi, aka? Bozor har xil cho'ntagiga qarab. Ya, endi o'rtacha aytingda. 118 gacha so'radi. Tushunarli. Ketdik. Yana bir qovultami sizdanmi, aka? Sizdan ekan. Yaxshi. Bu metan qanday? Yevro. Yevro. O'zi ham yevro. O'zi ham yevro. Yili nechi? 2014. 144000 yurgan. Qancha? 144000 yurgan. O'sha 2013-2014 da yaxshi chiqqanda. Xo'p, kraskalarchi? Ikkita joyi ketmoqchi. Qayerda? Kirlon mana chirog'iga borki, eshikda bir shuncha ozroq joyi sepilgan, bir qarash. Tushunarli, bir qarashdan ikki joyida petnosi bor ekan. Xo'p, urushmay. Xo'p, mana probek ko'rinib turibdi. 144000 suyaklari butun, salon holatlari juda yaxshi to'g'risi. Setilgan joyi ham surilgan. Ha, eshiklari holatlari ham yopishi zo'r ekan, o'zi. Vo, juda yaxshi. Juda yaxshi, ayniqsa mana bu eshigi. Joylari ham videoga tushirib olingan, rasmga tushirilgan, keyin setilgan. Ha, nima bo'lsa, videolarni tashlab berasiz. Ha, agar ishonmaydigan, agar ne strashni deb o'ylaydigan bo'lsa. Ha, mayli. Bagaj ham ochiq turgan ekan. Bagajlari mana. Ko'rmay ko'rsataylik. Bagaj ishdan chiqyapti. Aniq turibdi. Tushunarli. Nafas balonlari bor. Xo'p, qancha so'rayapti bozor? 125 deyapsiz. 125 deyapsiz. Ha, bozor. Kami bor, ha? Nechi pulga so'rayapti bozor aka? 13-14. Tushunarli. Nomer qoldiramiz, ha? 99lik 541 44-22 bo'ldi. Mashin qayerda? Denovda o'zidami? Ha. Denovda o'zidan. Yaxshi, yana bir kobotimiz qani buni egasi kim ekan? Demak, egasi telefonda gaplashyapti. Keyingisiga o'tamiz. Kobotlarni oldik. Xullas, kobotlarni bu pozitsiyalarini ko'rdilaringiz. Nimalarni ham ko'rsatay. Nima deydi? Boshqalarini ham ko'rsataylik. Nexia. Qani uni egasi yo'q. Egasi yo'q. Shu jigulini ham bitta ko'rsataylik. Aka, yili nechi buni? Kimdan? Sizdanmi? Nechi yili? 96. Yaxshi. 96 ekan. Endi buni probegini menimcha so'rab yotish shart bo'lmasa kerak. Bo'ldi, bo'ldi. Sassiyanasi qanday aka, kraskalari? Ha? Ha, yaxshi. Almashganlarmi? Almashmaganmi? Nimalari? Udar bo'lmaganmi? Bunaqa narsalar bo'lmagan. Yaxshi. Qancha so'rayapsiz? 48 million deyapman. Endi buyog'i kim bersa, nechi pulga savdo bo'ldi? 40 million, 41 million. Nomer qoldiramizmi? Farqi nomerni. Men nomerni shu birovga birdan olsa o'zining nomiga o'tkazsa yaxshi bo'lardi, aka. Ha, yo, endi nomer qoldirsa telefon qilishadi. Muomala qilasiz, agar kimgadir ma'qul kelsa. Aytavering nomeringizni. 88. Aha. 842-04. Bo'ldi. Rahmat, aka. Tushunarli. 07 ishqibozlari. Zaporojsinni, Moskvichsinni, lekin 07 sinmadi. Xo'p, ketdik. Yana bir 07. Kimdan ekan, aka? Sizdan emasmi? Bu nechi ekan? Yili nechi ekan, aka? Ha, yili. 2008. Tushunarli. Qancha so'rayapsiz? Ha? Qancha so'rayapsiz? 45. Savdo qanchagacha bo'lyapti? Savdo hali bo'lgani yo'q. Ketdik. Qisqacha sassiyanasiz almanlarni narxlarini ko'rdik. Xo'p, ketdik. Necha ekan? Nexia 3. Nexia 3. Sizdanmi, aka? Ha, sizdan. Yili nechi buni, aka? 2018. Qani metan, ha? Metan. Nechi u pozitsiya? 2. Qancha yurgan, aka, mashina? 150000.
150 min yurgan. Şunlarda. İçlerini bir de kursataylık. Birinci orkasını kursataylık. Salonlar yakışı, çıxol, oligler. Joyda eşik, sal. Yapılışı kıyırırken, hatta o yapışı. Gitar koyuş gereken. Taksi giyirse bizler joyga koyup koyuşadı. Yakışı. İçki kurniş, salon kurnişler. Aki, kaç soru yaptınız? 120. Neçə pul istəyirsiniz? Nömrə qaldıramız da. Ayting. Yo, egası getdi hozir. Egası. Yaxşı, demək qarab turibdi egası. Bu yerdən mas ekan, yana bir Cobalt'dan. Kimdən aka sizdanmı? Yaxşı. Neçə il? 2023 aka. 2023 qaysı ay bu? 30-cı avqust çıxdı. Avqust, yaxşı. Avgustdan sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr, yanvar, fevral, mart 7 oy bo'libdi. Benzinda valyam? Benzinda 11 ming yurgan. Qancha yurgan? 11 ming. 11 ming yurishga uspet qilibdi 7 oyda. Yaxshi. Bitta bor bitta bo'lgan. Qayerda? Xo'p, qani salon ko'rinishlari zo'r. Birdaniga oldilarni ko'rsataylik. Avtomat korobka ekan. O, biz probekti so'radik, mana probekti so'radik. Demak. Qaysi aka? Bo'ldi, olamiz, 16 ni ham olamiz. Aka, qaysi so'rayapsiz? 168 so'rayapsiz. 168. Ha, savdo bo'lyaptimi? Nechta pulga so'rayapti? 60 ga bermadi. 60 ga bermadingiz. Nomer qoldiramizmi? Kraska, proska qayerda? Toza. Yaxshi. Ayting nomerni. 99. 627 5506. Yaxshi. Mana shu o'zingizning nomingizdan? Denov o'zida? Yo'q, Muzrobot. Muzrobotdan. Yaxshi. Shuni olotini ham olaylik, mayli. Olotini oling deyishdi. Olib ketaveramiz. Qani uni egasi? Aka, yili nechchi buni? 88. Yaxshi. Qancha yurgan endi? Buni yurganini so'rasam shart emas u. Mendan salkam. Xo'p, salon ko'rinishlarini ko'rsataylik. Ha, mana shunaqa salon ko'rinishlari ekan. Orqasi 30 deyapti. 30 million deyapsizmi? 30 million deyapsiz. Shularda bagaj ochiladimi? Yo'q. Savdo qanchagacha bo'lyapti aka? Savdo 20-21. 20-21. Nomer qoldiramizmi? Yozing. Moshin naqa dema aka? Ha, javob moshinga aka. Padavoy, padavoy. Nima hamma tarafi? Abdudan. Ha, kraskalarichi. Kraska bor u yoqda. Bor, ha, bor eski moshin. Ayting nomerni. 99. Aha. 491 0025. Bo'ldi. Rahmat aka. Xo'p, ketdik, nomlarni oldik. Talabiga qarab Nexia bor ekan mana bu yerga. Nexia 1 kimdan ekan? Sizdanmi aka? Aka, sizdanmi? Yaxshi, Nexia. Necha yili? 2000. Tushunarli, 2000 ekan. Qani, metan ha? Nechinchi pozitsiya u? 3-chi pokolena. Tushunarli. Qancha yurgan? 240 ming. Qancha so'rayapsiz aka? 62 so'rayapsiz. Ichki ko'rinishlari orqasi. Xo'p. O'sha taksida yurgan ekan-a? Xo'p, olib ko'rinishlari. Aka, qanchagacha savdo bo'lyapti? 55 so'rayaptimi? Kraskalari? Kraska ikkita krilosida. İkkita krilosida bor. Nomer qoldiramizmi? 99lik 573 3457 da tushunarli. Sizdanmi aka bu? Bizdan. Yana bir nechta? Ikki a bu? Nexia 2. Legenda, legenda deb hojaga portlatib yubordik-ku. Ha, legenda emas. Ha, yani internetga. Xo'p. Yaxshi. Metan necha aka u? Metan 80 talik. Yo'q, 80 talik. Ha, bu 3-da oddiy. 3-chi pokolena. Ha. Tushunarli. Uchlar benzinda yonadi, o'zi keyin nimaga o'tadi? Metanga o'tadi, tushunarli. Qancha yurgan bu? 90
95 bin yürgen. Yılın süredi mi oğlum? 15. Yılı 15 mi? 2015. Hop. Farklarını gösterdik. Önce yaman masa. Boşun necaz şu miyman. Tekin. Olmaz zor. Şu nerede? İçki salon korunuşları. Salafanlar orap koyuştu. Salafanlar da turuptu. Ha. Vallahi iş ilan yok. Lüşem olmaz. Aha. Bana akanın egasını özeti yaptı. Ligen de mazdif. Hop. Aka, nömer kaldıramız mı? Kaldırıyorum. Haydi. 99. 668. 29.78. 29.78. Oldu. Hop. Şu taraflarda matçlar ham bo'lardi. Matçlarni ham bitta ko'rsataylik. Endi hamma mashinaning o'zini ishqibozi bor-da. Shuni ham bitta so'raylik. Sotsiyalar yaxshi ekan. Hop. Egasi kim? Siz emasmi? Sizlar necha yil necha aka? Mayli, qilmaymiz. Ruxsat berilmagani shart emas. Mashin ko'p. Hop. Hozir bitta matchlarni oldiga o'taylik. Yaxshi. Olaversak bo'ladimi? Yili necha? 2015. Mayli, olmayman. Qarang, necha bakalena? Metan. Metan necha? 3 mi? 3. 2015 dediz ha? Yaxshi. Qancha yurgan? 73. Kraskalar. Kraska toza. Kraskalar toza deyilyapti. Hop, Spark mashinamiz. İçki salon ko'rinishlari. Chotka. Chotka. Juda yaxshi. Toza. Toza minilgan ko'rinib turibdi. Holati menga yoqdi. Aka qancha so'rayapsiz? Qancha so'rayapsiz? Shuda? Nech pul deyapsiz? 90 deyapti. 90. Savdo qanchagacha bo'lyapti? 70 ming deyapti. 70. Yaxshi. Nomer qoldiramizmi? Nomer. Qoldiramizmi? Ayting. Qani, kim aytdi? Ayting. 202-04-03-03. Nechilik? 94-lik. 100 yil, ha? 100 yil. Tushunarli. Gittik. Hop. Ah? Asror Donayev. Yaxshi. Kimdan bu? Sizdanmi, aka? Yaxshi. Yili nechchi buni? Aba? 14. Yaxshi. Metan, ha? Nechinchi bu pokolenya bu? Birinchi. Ha, metan 1, ha? Birinchi. Yo, metan Euro. Shuni aytaman. Ha, mashina nima yaxshi? Spark birinchi, 3-chi pokolenya dedingiz, ha? Euro dedingiz. Tushunarli. Xo'p, kraskalarchi? Arka krilosiga petno bor, ha? Qancha u? Katta mi, mayda mi? Mayda ro, ha? Bir qarishlar shu atrofida ekan. Qancha so'rayapsiz buni? 80. 80. 80. Savdo qanday bo'lyapti? Nechigacha? 75 gacha. 75 gacha savdo bo'pti. Xo'p, ichki salon ko'rinishlari. Xo'p, kojalar ekan mana. Avtomatik korobka. Ha, mexanikmi? Unaqa qilib qo'yganingizga men avtomatni deyman. Tushunarli. Mexanik. Orqasini ham bitta ko'rsataylik. Sportivni. Nomer qoldiramizmi? Ayting. 95-lik. 727. 727? Ha? 1003. 727, 1003. Tushunarli. Bo'ldi. Damazam bor ekan. Yili necha aka? 21. Qancha yurgan bu? Ha? 67 ming. 67 ming. Kraskalar. Petno bor ekan. Petno bor. Tushunarli. Metan mı? Nima bu? Metan. Nechtalik? Yaxshi, 60 nechtalik. Metan 60 nechtalik dedi. Hop. Holatlari. Damazdaki damaz. İçini bitta ochib ko'rsataylik orqasini. Hop. Shunarli. Qancha so'rayapsiz aka? O'zi turing. Qancha so'rayapsiz? 100 deyapsiz. 100 million deyapsiz-a? Savdo qanchagacha bo'lyapti? Hali endi. Endi. Nomer qoldiraymi? Ayting. 99-lik. 0.95. 95.64. Bo'ldi. Rahmat. Xo'p.
Bana buna kalsayım, kim kadar kireyi buladıken bu ise, labolarını yiyem sürerim. Sizden mi hake? Sizden hake. Sizden, değil mi hake? Nömer mi aşağı? Nömer şu an. 2020 Tur'yken motion, şuna kalma. Nömer 97'lik, 553, 78, 78. Yani ikinci nömer. 99'lik, 566, 98, 98. İsmi hake? Abdülaziz. Abdülaziz, yılı neçe? 24. Ha, yili 24. Ha, 24 hayol kesdi. Ha, 5 probeg mi? Qancha bo'lyapti 5 probeg? Endi kraska petni uni so'rash hojati yo'q, hammasi toza, zo'r, ha, pachka mashin. Yurgani yo'q. 100 km 2 yil. Qancha so'rayapsiz? 170 deyapsiz. 130? Beramiz. Ha, kami bor? Nechta bitta mo sizda? 2 ta. Ha, yana bor sizda. U ham 5 probeg. 1.5 ming yurgan, u ham sotiladi. Ha, tushunarli. Bo'ldi. Bo'ldi, tushunarli. Bu havo o'tkazadiganmi, o'tkazmaydiganmi? Ichi. Usta ochiladi. Ha, usta ochiladimi? Ha, usta ochiladi. Ha. Yavari yuklarga ham bo'laverar. Ha, unaqa yuklarga ham bo'laverar ekan-a. Tushunarli. Ya bir xil bo'ladi, usta ham yo'q bo'ladi, havo o'tkazmaydi-da, shunaqasi bo'ladi. O'tkazadi aka. O'tkazadi. Tushunarli. Ular ochiladi, ular olinib, bemor. Bu mana ular olsa ham bo'ladi-a? Yo'q, bu bo'lmaydi. Yavari yuklarga mana tepa olinadi, ochitilib. Bala tüklerim ketiyor ha. Bo'ldi, bo'ldi. Tushundim. Juda chiroyli ko'ringan ekan. 1.5 metr. Tushunarli. Bo'ldi, ketdik. Matsan, shu ham necha ekan? Kimdan ekan? Xo'p, Damas. Kimdan ekan bu? Sizdami? Yili necha ekan? Kojala qilib qo'yibsiz. Yili necha dedingiz? Kerak emas. Mayli, kerak emas. Ruxsat berilmagan olmaymiz. Hop, kimdan damas? Ketdi, kerak emas. Bo'ldi, damaschilarni oldidan ketamiz. Xo'p, Matiz qani, Matiz, Matizlarni ko'rmayapman. Yili necha buni? Yili 2012 aka. 2012. 187 ming yurgan aka. 187 ming yurgan metan, ha? Metan. Nechinchi pakalena? Yo, bularda o'zi pakalena bo'lmaydi. Bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Ha, ha, ha. Bo'ldi, bo'ldi. Ikkinchi pozitsiya, ikkinchi. Ha, ikkinchi pozitsiya. O'shani so'rayapman, ikkinchi pozitsiya. Bo'ldi, tushunarli. Ichki ko'rinishlari salafonlar qilib qo'yishibdi. O'shani o'zimizniki, zavodda o'zimiz minganmiz aka. Birinchi qo'l, ha? Bir qo'l. Birinchi qo'l necha yil bo'ldi? O'zimizni oldimiz aka. Yili necha dedingiz? 2012. Tushunarli. 12 yil bo'libdi-da? Ha, 12 yil bo'ldi. Birinchi qo'l ekan. Tushunarli. Zavoddan o'zlari olib chiqishgan ekan. Qancha deyapsiz aka? Aka, 60 aytayapsiz aka. 60. Degan odam uraveradi aka. Necha kunga so'rashyapti? Kraska, petno, nimalar? 43. Mana aka, kraska oldi kapotda bor. Aha. Orqa eshikda shuncha petnosi bor aka. Aha. Agar olaman degan ko'ngil bo'lsa, kelib ko'raveradi aka. Yaxshi, nomer qoldiramiz-a? Nomer qoldiramiz aka, 50lik aka. 055 8006 aka. Bozor necha pulga so'rayapti? Aka, 43 xil ishdi hozir aka. Faqat naqdgami? Naqdki aka. Leasing, pizing bo'lib to'lashga unaqa narsa yo'q aka. Xo'sh, bir pul mashin o'zimiz nomimiz aka. Masalan, birinchi xil mashina sal yorilgan ekan, mistrashini bular. Bo'ldi. Xo'p, sizdami aka? Ha. Yaxshi, yili necha aka? 13. 2013. Prapana? Prapan aka. Yaxshi. Salon ko'rinishlarini ham ko'raylik qani, salafonlar qilib qo'yishdi. Eshik kalitmi? Ha, ochiq ekan. Hop, yaxshi. Matiz aka, Matiz chotkanchilar, yomon emas. Taksida yurgan, ko'rinib turibdi. Hop. O'zingizdami aka? Ha, o'zim. Yaxshi. Nechta so'rayapsiz? 50 million deyapman. 50 million deyapsiz. Qancha yurgan mashin? 140 ming yurgan. 140 ming yurgan. Aha. Kraska toza, ko'ryapti. Kraska toza. 4 ta balon yangi. 4 ta balon yangi. Faqat naqdgami? Ha, minish kerak, tamam. Yaxshi, tolkor minish kerak. Mashin yaxshi. Qani, nomeringizni qoldiramiz bu. 91lik. 91lik. 981. 981. 7141. 7141, ha? Bo'ldi, tushunarli. Matislarni ham oldik. Ketdik yana bitta Matis. Bu savob 52 deyapti. 52. 2011. Probek qancha? 208. 208 ming. Bitta salonlarni ko'raylik. Yaxshi minilgan ekan bu. Bu yaxshi minilgan ekan. Bu chotgani undan ko'ra ancha yaxshi ekan. Hop.
Fakat nakit kama ki? Balonları yangi ekan. Yangi. Nomer qoldiramiz mi aka? Ayting. 90lik. 645. 645. 0055. Asror Donayev. Xo'p. Asror Donayev. Hozir yo'sa, o'zi qo'yib yuboraman hozir. Oshuna chiqay bozordan qo'yib yuboraman sizlarni. Sizni tushunib, chiqoniga bayta o'qiydi. Xo'p, ketdi. Aka, yili necha? Bu sizdanmi? Yili necha? 17. 17. Qancha yurgan? 156. 156. Propana? Metan. Metanmi bu? Ha, metanmi. Juda yaxshi. Xo'p. Qancha so'rayapsiz bu? 70. Aytilishi 70. Bozor necha so'rayapti odamlar? 57. Tushunmadi. Salon ko'rinishlari juda yaxshi. Hidlari ham yaxshi, xo'p holatlari. Namoz joyi chiqolpaliklar toza, yana ham salafan qo'yishibdi. Hop. Ichidan bu. Balonlari sistemasi yaxshi. Bu nomer qoldiramizmi? 90lik. 90lik. 523. 523, aha. 8827. Faqat naqdkan bu. Farqi 40. Kelsa bo'ladi. Yaxshi. Kraskalar? Yo'q, zavod hamma. Birinchi qo'lmi? Bir qo'l, ha. O'zingiz. Nomida yangilikda olgan bir qo'laydi. Yaxshi, o'g'illarining nomida o'zlari olgan, yaxshi olardi. Sastena chotka, matiska qiziquvchilar ko'p bo'lyapti. Siz ham o'qing, yaxshi qilyapsiz. Xo'p, qani aka, yili necha kimdan bu? 13 yil, 13. 13 sizdan. 13 demak. Qancha yurgan bu? 109 ming yurgan. Halol. Qani bu super konsener. Metar super konsener bo'lar. Qancha yurgan dediz? 109 ming yurgan. 109 ming yurgan. Kraskalar toza mosh. Kraskalar toza. Lekin hammasi katalizatorlar ishlaydi, hatto konsenergacha ishlaydi. Hammasi ishlaydi, ha? Xal nima zo'r. Tolka olib minish kerak ekanda. Metan 70 talik mi? Qancha yuradi? Bitta zapravka. Ay, bitta zapravka qancha yuradi? 250 yuradi. 250? 70 talik bu. Ha, 3 talik Porsche albatta ko'p yuradi, to'g'ri. Holatlari zo'r mashina. Yaxshi. Nomer qoldiramiz, ha? Ayting. 90lik. Eshiklari yaxshi yopilar ekan. 90lik, ha? 45. 055. 055, ha? Bo'ldi, tushunaman. Faqat naqdkami yo bittami? Yo boshqa nimada ham bo'lsa. Kutsa, kutasa, hozirroq kami bo'lsa, kimmasi kamiga kutsa bo'lar ekan. Yaxshi. Bittami sizlar? Buni ham. Bu ham, ha? Bu ham sizlardanmi? Ha. Shu nomermi? Bu boshqa nomer. Ha. Yo, telefon nomer bittami? İkide. İkide kaldıramız. Tushunarlı. Bunun yili neçe? 11. 11. Kana bu propan mı? Benzinde mi? Benzinde mi? İşlerse yok ki, ha, benzindeyken. Tushunarlı. Yilini turadık, ha? Kraskalar tozlama olsun. Kraskalar yok mu? Yok. Ama. Balonlar yangi. Balonlar, ha, balonlar yangi. Yili neçe dedik? 11. 11, ha, suradık. Hop. Sosyana çatkega. Yaxshi. Nomer qoldiramiz bunga? Ha. Eshik yaxshi yopilar ekan. Ayting. 99lik. 99lik. 422. 422. 423. 423. Bunga ham yetmay qolsa kutadi, ha, kamida. Telegram ham bormi nomerda? Ha. Yaxshi, Telegram ham bor ekan. Shu matematikda ko'raylik qani. Men bering bo'ldi, aka. Aka, sizdanmi? Ha, necha pul so'rayapsiz? 17. Ha, yili 17. Probek qancha? Probek 77 ming. 77 ming. Kraskalari? Kraska yo'q. Kraska yo'q deyilyapti. Toza deyilyapti. Ishlarini ko'rsatamiz. Salonlar juda yaxshi. 75 million deyapsiz. Bankka ham beramiz. 75 million berilyapti deyilyapti. Bankka ham berasiz, ha? Nomer qoldiramizmi? 91lik. Aha. 518. 4-5. 4-5 yashang. Rahmat, ketdik. Mana do'stlar, ancha video ham qilib qo'yamiz. Yana nimalar bo'lay? Tikolarni ham bitta ko'rsatamiz. Hozir. Tikoni ham bitta ko'rsaylik. Sizdanmi aka? Ha? Tikoni ham bitta ko'rsaylik, mayli. Tiko bo'lib qolmasin bozorga. Yili necha ekan? Ha? 99. Qancha yurgan? 3 kurak bo'lgan, ha? Qancha so'rayapsiz? 8 million so'rayapsiz, ha?
Yaxşı, bazar ne çıxıldı? Neç bir geçti sağda böyle? 30. 30 mi? Yaxşı. Nomer kaldıray mı? Şart mas mı? Aytin. 94'lik. Aha. 158. Hı. 65-66. Böldü. Rahmat. Hop, yana bir tiko. Neçi bunu yiyle? Ha? 2001. 2001. Oçağımız mı? Çıngan. 2001. Aha. İyi ilk en amişinin başında ha? Ne madde bu? Propan mı? Propan. Propan da. Ham benzin ham propan. Ham benzin ham propan. Yaxşı. Kaç yürgen bu? Ha? Bilmasam görüşürüz. Ha, aniq bilmaysiz. Tushunardi. Nech pul so'rayapsiz unga? Salon ko'rinishlarini ko'raylik. Aha. Yaxshi. Qancha so'rayapsiz? 25 deymiz. 25 million deyapsiz. Savdo bo'lyaptimi? Savdo. Qanchagacha so'rayapti? 18. 18. Yaxshi. Faqat naqdkami yo kutamiz hozirroq. Bu bankka ham. Ko'ramiz endi nima. Ayting nomerda. 93lik. 93lik. 397. 397. 2110. 2110. Mashin sasiyalar xadavoy hammasi yaxshimi? Yaxshi. Faqat olmaynish kerak, ha? Kamchiliklari bo'lsa yana aytasiz-da, nima telefon qilganga. Bo'ldi. Mayli, gaplashamiz. Xo'p, sog' bo'ling. Rossiyada birgan ishlagan og'aynimiz edi. Xo'p, qani nimani ko'rsatay?